azizlər, mənə şu YouTube-də subscribe, abunə bulmaq tügməsi yanıda əgər join tügməsini görsəngiz, yəni qoşuluş, abunə buluş, əza buluş tügməsini görsəngiz, əlbəttə qoşulub. Olin, ilikin bunda arzımagan bir miqdarda pul tölashingiz kerak bo'ladi, chunki bu yerda men aynan mana shu Raymond Murphy'ning kitoblariga asoslangan holda grammatika darslarini berib boryapman azizlar. Oyiga arzimagan miqdorda pul o'tab, siz birgalikda grammatika mavzularini o'qishingiz mumkin bo'ladi. Bu yerda biz mana shu kitobdagi barcha grammatika mavzularini o'tamiz. Grammatika mashqlar bajaramiz, analiz qilamiz, har birini yaxshilab tushunib olishga harakat qilamiz azizlar. O'ylaymanki, bu kurs ham sizga manzur keladi.